U kanda qilmay har kuni tahajjud namozini o'qirdi. Lekin bir kun Ey! Tur hozir bomdod qazo bo'ladi. Tahajjud yo'qlab qopman. Allah, Allah. Ey Allah. Tahajjuddan meni mahrum etme. Tahajjuddan benasiblardan qilib qo'yma. Astagfirullah al-azim. Astagfirullah al-azim. Astagfirullah al-azim. Ey, tur o'rningdan. Kim? Men iblisman. Menda nima ishing bor? Seni tahajjudga uyg'otgani keldim. Axir bu seni ishing emas-ku. Kecha sen tahajjudga uxlab qolding. Va kuni bilan shunaqangi afsus chekib, nalomat qildingki, Alloh seni barcha gunohlaringni kechirib, senga bir necha yuzlab tahajjud savoblarini yozdi. Undan ko'ra menga bir dona tahajjud o'qiganing ma'qul. Turorningdan tahajjudingni o'qi.